Ketdik. Hozir zo'r yangilik qilib qo'yganmiz sizlarga. Вообще zo'r, качество lari ham 18 talik Xitoy original, toza. Birinchi bo'lib o'zimizda. Mana buni fabrikaga специально заказ qilganmiz. 6 ta банный bo'lardi, esinglarda bo'lsa. 6 ta лицевой bo'lardi. Biz hozir bunga дополнительный 6 ta qo'l sochig'ini ham qo'shib qo'yganmiz. Hozir to'rt xil rangi bor: yuraklik, gullik, hammasi вышивка. Ancha muncha турецкий sochiqlarda bunaqa chiroyli вышивка lar yo'q, bo'lsa ham 100 dollar atrofida turadi. A bularimizni sizlarga biz 60 dollardan qilib beramiz. Bemalol kelaverasizlar. Xohlaganlarga bunaqa sochiqlar ham bor, 50 dollardan ona bola bo'ladi. Eng premium sifatda Xitoy original sochiqlar. Suv shimmasa, olib kelib beraverasizlar bemalol, garantiyalari bilan. Mona brend do'konidan xarid qilishinglar mumkin. Постель, yostiq, ko'rpa, hammasi bor. Profilga kirsanglar, hamma ma'lumotlar bor: telefon raqam, lokatsiya и доставка larimizgacha bor. Bemalol заказ qilsanglar bo'ladi и kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. 7 dan 7 gacha ishlaymiz. Manzilimiz Toshkent.